Iltimos, Eron sodasi va gelini poddelkasini video qilib chiqing. Bo'ldi, muammo yo'q, ishingiz hal. Uzun marketga kiramiz. Persel gel deb qidiramiz. Mana Eronniki chiqdi, 55900 so'm. Ichiga kirib ko'ramiz. 1 litr. Yo'q, bizga 1 litrlik emas, 207 litrligi kerak. Tak, 68 mingligi bor ekan. Mana 207 litrligi. Xuddi mana shu ko'kini zakaz qilamiz. Atsiflarni ko'ramiz, savatga olamiz. Atsiflarni ko'ramiz. Zo'r deganlar. Tak, kamchiliklari yo'q deyishgan. Upakovkasi zo'r keldi. Bu parashok anchadan beri ishlataman. Ko'chada qimmatroq olardim. Uzumda arzon ekan. Uzumga rahmat. Qani kesin solishtirib ko'ramiz, originalmi yo'qmi? Zakaz berdi, kesin solishtirib ko'ramiz. Haqiqatdan ham bozorga nisbatan arzonmi? Bozorda 85 ming, 90 ming atrofida originali, solishtirib ko'ramiz shu 68 mingligi bilan. Haqiqatni aytamiz, hech kimni aldamasdan, original bo'lsa original deb aytamiz, poddelka bo'lsa poddelka deb aytamiz. Shu videoni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Xudo xolasa uzoq 2 kundan keyin kelgandan keyin video qilib chiqaramiz.